davlat ishi paytida namoz o'qiy olmasa unda gunoh yo'qmi? So'ngra o'qib bersa-chi? Yo'q, unaqa gap yo'q. Namozni vaqti tayin, o'sha vaqtida o'qish farz. Boshqa uzrlar yo'q. Inson demak namozini o'zining vaqtida o'qish kerak. Biz odamlarimizda tartiblik ta'lim tarbiya bo'lmaganligi uchun tushunchalari demak o'zlariga xos bo'lib qolgan. Misol uchun ko'pchilik odam soat 1 da kelib namoz o'qib yurib, 2 da o'qisa bo'larmikin, yo'qmikin deb qoladi. Unaqa emas. Demak, asrni vaqti kirguncha peshinda o'qursa bo'ladi. O'shuning uchun palonada piston degan tushunmovchilik shundan. Xo'p, 1 da o'qiyamiz, 2 da, 2 o'qimasa 3 da o'qing, 4 da o'qing, 4 yarim da o'qing, asr kirguncha o'qilaveradi. Asr kirgandan keyin endi shomgacha asrning vaqti bo'ladi. Ana o'shini tushunish kerak. Bizda o'sha taqvim qilib qo'ygan, taqvim degani ko'rib olib, shunda o'qish kerak, boshqa vaqtda o'qib bo'lmaydi degan odamlarimiz tushunchasi bo'lib qolgan.